Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Xorijdan boshqarilmoqda degan ayblov ortida nima bor? Eron rahbariyatining klassik ssenariysi ishga tushdi. Rossiya Ukraina urushi davomiyligi bo'yicha SSR Germaniya urushiga tenglashdi. Tehron ko'chalarida Oq uyga qadar Eron inqirozi global maydonga chiqdi. Tramp o'zini NATOning qutqaruvchisi deb e'lon qildi. Talantli o'zbekistonlik 37 yoshli erkak voyaga yetmagan qizni zo'rladi. Xitoyda "O'ldingmi" nomli yangi ilova paydo bo'ldi va u aholi orasida tez suratlarda ommalashmoqda. Hozirgi kunda erkaklar orasida eng ko'p tavsiya qilinayotgan vosita Prostamix. 40 mingdan ortiq erkak foydalangan va hammasi rozi. Bu vosita yosh o'tib charchoq bo'ladiganlarga foydali, quvvatni, ishonchni qaytaradi. Natija esa birinchi kursdayoq bilinadi. Kanal obunachilari uchun 50% chegirma. Hoziroq buyurtma bering va chegirmaga ega bo'ling. Xorijdan boshqarilmoqda degan ayblov ortida nima bor? Eron rahbariyatining klassik ssenariysi ishga tushdi. Eronda hukumatni qo'llab-quvvatlovchi ommaviy aksiyalar 12 yanvar kuni mamlakatning bir qancha shaharlarini qamrab oldi. Rasmiylar shu yo'l bilan 2 haftadan ortiq vaqtdan beri davom etayotgan umummilliy norozilik to'lqinini jilovlashga urinmoqda. Bu haqda Middle East xabar berdi. Eron tashqi ishlar vaziri Abbos Araqchi AQSh va Isroilni tartibsizliklar chog'ida zo'ravonlikni avj oldirishda ayblab sodir bo'layotgan voqealarni terrorchilik urushi deb atadi. Uning so'zlariga ko'ra, dam olish kunlaridagi keskinlikdan so'ng hozirda vaziyat to'liq nazorat ostida. Aroqchi Tehronda terrorchilar qurollantirilgani va qurbonlar sonini ko'paytirish uchun namoyishchilarga hamda xavfsizlik kuchlariga qarata o't ochishga yo'naltirilgani haqida dalillar borligini da'vo qildi. AQSh va Isroilning ushbu terrorchilik harakatlariga aralashganini ko'rsatuvchi ko'plab hujjatlar mavjud. Mossad agentlari namoyishchilarga hamrohlik qilmoqda va qayd etilgan o'limlar hamda zo'ravonliklarning sababchisi aynan ularning aralashuvidir, dedi vazir. Rossiya Ukraina urushi davomiyligi bo'yicha SSR Germaniya urushiga tenglashdi. Rossiya Ukraina urushining hozirgi bosqichi 2022-yil 24 fevralda Rossiya prezidenti Putin maxsus harbiy operatsiya boshlanganini e'lon qilganidan beri hisoblanmoqda. Aynan shu paytdan boshlab jangovar harakatlar umummilliy harakatlarga ega bo'ldi va mahalliy qarama-qarshilik doirasidan chiqdi. Ukraina va uning Yevropadagi ittifoqchilari o'z navbatida rasmiy darajada mojaroning boshlanishini 2014-yil deb hisoblaydi. Kiyevda ta'kidlanishicha, Qrim atrofidagi voqealar va Donbassdagi jangovar harakatlar qurolli mojaroning boshlanishidir. 2022-yil esa uning to'liq miqyosli urushga aylanishidir. 1418 kunlik ko'rsatkichga erishish boshqa sabablarga ko'ra ham e'tiborni tortadi. SSR Germaniya urushi yillarida Rossiya va Ukraina bir davlat tarkibida bo'lgan va fashistlar Germaniyasiga qarshi umummilliy urush olib borgan. Bugun esa Gitlerga qarshi koalitsiya bo'yicha sobiq ittifoqchilar front chizig'ining turli tomonida qolgan. Umuman olganda fashistlar Germaniyasiga qarshi Ikkinchi jahon urushi 2194 kun davom etgan. 1939-yil 1-sentyabrdan 1945-yil 2-sentyabrgacha. Tehron ko'chalarida Oq uyga qadar Eron inqirozi global maydonga chiqdi. Eron Islom Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi mamlakatdagi hukumatga qarshi namoyishlar ommaviy ravishda qo'llab-quvvatlangani sabab Buyuk Britaniya, Fransiya va Germaniya elchilarini chaqirtirdi. Bu haqda dushanba kuni 12-yanvarda Eronning davlat axborot agentligi Tasnim xabar berdi. Bundan bir kun oldin AQSh prezidenti Donald Tramp Erondagi namoyishlarning shafqatsiz bostirilishi fonida Oq uy Eronga nisbatan bir nechta juda qattiq harakat variantlarini ko'rib chiqayotganini aytgan edi. Yevropa parlamenti Erondagi hukumatga qarshi namoyishlarni bostirishga javoban eronlik diplomatlarni o'z hududida bo'lishini taqiqladi. Bu haqda dushanba kuni 12-yanvarda Politico Yevropa parlamenti raisi Roberta Metsola nomidan yuborilgan maktubga tayanib xabar berdi. Taqiq Yevropa parlamentining Brussel va Strasburgdagi barcha binolariga, shuningdek Lyuksemburgdagi qobiliyatiga ham taalluqli. Yevropa parlamentiga kirishda Eronning barcha fuqarolari maxsus tekshiruvdan o'tadi. Agar ularning ismlari Tehrondagi rejim uchun ishlaydiganlar bazasida qayd etilgan bo'lsa, ularga kirish rad etiladi. Eron xalqi bu parlament tomonidan qo'llab-quvvatlash va hamjihatlikka yanada tayana oladi, deb yozgan Metsola Yevropa parlamenti deputatlariga yo'llangan maktubida. Eronda hukumatga qarshi namoyishlar 2025-yil 28 dekabrdan beri davom etmoqda. Dastlab mamlakat aholisi milliy valyutaning qadrsizlanishi fonidagi moliyaviy inqirozga qarshi chiqqan. Ammo ko'p o'tmay namoyish ishtirokchilarining iqtisodiy talablari siyosiy talablarga aylangan. Namoyishlar mamlakatning 25 viloyatidagi 60 dan ortiq shaharni qamrab olgan. Eng yirik aksiyalar Tehronda, shuningdek
Melankshxi, Kermanshah, Lardegan shaharlarida, mamlakatning g'arbi va janubi-g'arbida bo'lib o'tmoqda. Hokimiyat namoyishlarni bostirishni boshlagan, biroq sodir bo'layotgan voqealar haqida ishonchli ma'lumotlar yo'q. Bir necha kundan beri Eronda internet to'liq o'chirilgan. Tramp o'zini NATOning qutqaruvchisi deb e'lon qildi. AQSh prezidenti NATOni saqlab qolgan va mustahkamlagan shaxs aynan o'zi ekanini bildirdi. U bu haqdagi fikrini ijtimoiy tarmoqdagi shaxsiy sahifasida e'lon qildi. Men NATOni qutqargan odamman deb yozdi Tramp, bayonotiga undov belgilarini ham qo'shib. Uning so'zlariga ko'ra, alyans a'zolari mudofaa xarajatlarini oshirishga aynan uning bosimi sabab majbur bo'lgan. Tramp avvalroq ham bir necha bor agar u AQSh prezidenti bo'lmaganida NATO bugungi kunda mavjud bo'lmasligi mumkinligini aytib kelgan. U alyans ichida mas'uliyat teng taqsimlanmaganini tanqid qilib, Yevropa davlatlarini ko'proq mablag' ajratishga chaqirgan. Mazkur bayonot Trampning NATO va AQShning xalqaro majburiyatlarga nisbatan qat'iy pozitsiyasi yana kun tartibiga qaytayotganini ko'rsatmoqda. Bu fikrlar alyans ichida turlicha baholanib, xalqaro siyosiy muhokamalarga sabab bo'lishi mumkin. Tailandda o'zbekistonlik 37 yoshli erkak voyaga yetmagan qizga zo'ravonlik qildi. Tailandda 37 yoshli O'zbekiston fuqarosi 16 yoshli voyaga yetmagan qizga zo'ravonlik qilgan. 10 yilgacha unga nisbatan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi qo'llanilishi mumkin. The Phuket News nashrining xabar berishicha, hodisa 11 yanvar kuni soat 22:20 atrofida Phuket orolining Maengkhao hududida joylashgan Golden Sat restoranida sodir bo'lgan. Ma'lum qilinishicha, mahalliy hududda yashovchi 16 yoshli qiz kafedan chiqayotgan paytda erkak tomonidan to'xtatilgan. Gumonlanuvchi uni majburan orqaga tortib nomaqbul harakatlar qilgan. Qizning qichqirig'ini eshitgan restoran mijozlari voqea joyiga yetib kelib, erkakni huquqni muhofaza qiluvchi organlar yetib kelguniga qadar ushlab turgan. Shundan so'ng gumonlanuvchi politsiya tomonidan bo'limga olib ketilgan. Ta'kidlanishicha, mazkur holat Tailandning voyaga yetmaganlarga nisbatan zo'ravonlikni himoya qiluvchi qat'iy qonunlari doirasida ko'rib chiqilmoqda. Amaldagi qonunchilikka ko'ra, roziliksiz teginish og'ir jinoyat hisoblanadi va 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi bilan jazolanadi. Xitoyda O'ldingmi nomli yangi ilova paydo bo'ldi va u aholi orasida tez suratlarda ommalashmoqda. Xitoyda O'ldingmi nomli yangi ilova paydo bo'ldi va u aholi orasida tez suratlarda ommalashmoqda. Bu haqda BBC xabar berdi. Xitoy tilida Silema deb ataladigan bu ilova juda sodda ishlaydi. Foydalanuvchilar har 2 kunda bir marta ilovadagi katta tugmani bosib, tirik ekanini tasdiqlashi kerak. Agar u buni qilmasa, ilova oldindan ko'rsatilgan favqulodda aloqa kontaktiga xabar yuborib, foydalanuvchiga nimadir bo'lganini xabar qiladi. Ilova o'tgan yilning may oyida ishga tushirilgan bo'lsa-da, faqat so'nggi haftalarda keng ommalasha boshladi. Uni asosan Xitoy shaharlarida yolg'iz yashovchi yoshlar faol yuklab olmoqda. Natijada u mamlakatdagi pullik ilovalar orasida eng ko'p yuklab olingan dasturga aylandi. Tadqiqot tashkilotchilari ma'lumotlariga ko'ra, 2030-yilga borib Xitoyda yolg'iz yashovchilar soni 200 millionga yetishi mumkin. Ilova aynan shunday odamlar uchun mo'ljallangan bo'lib, o'zini xavfsizlik bo'yicha hamroh deb ta'riflaydi. Bu yolg'iz yashovchi ofis xodimlari, uydan uzoqda tahsil olayotgan talabalar yoki ongli ravishda yolg'iz hayot tarzini tanlaganlar uchun mo'ljallangan. Ilovaning narxi 8 yuan. Dasturchilar kelajakda ilovaga SMS xabarnoma funksiyasini ham qo'shishni rejalashtirmoqda. Mutaxassislar ilovaning mashhurligini uning provokatsion nomi va Xitoyda yolg'iz yashovchi sonining keskin ko'payib borayotgani bilan izohladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.